Assalomu alaykum. Oilani kuchli qilish yo'li 3-qismi. Hozir tekshiramiz, onani qabul qilib oldimi, yo'qmi. Ana shu oila. Xo'p, sekin ochamiz, bir ko'ramiz qani. Mana ona joyida yo'q, asal yo'q. Xudo xolasa qabul qilgan. O'zi bu metod 99% onani qabul qiladigan metod sanaladi. Ya'ni ham oila kuchli bo'ladi, ham onani o'ldirmaydi. Xudo xolasa hozir sizlarga birdan onani ko'rsataman. Hozir ona yuribdi, bemalol tuxum qilib. Tuxumlarni ko'rdim. Bitta ikkita tuxum qo'ygan. Bo'ldi. Ish bitdi. Endi bu oilaga gumbak yo'qmi? Yo'q, gumbak yo'q. Kechami gumbaklarni pachoqlab tashlagandim. Bu oilaga endi faqat yana bir marta, masalan yoki 2 marta yopiq rasplod, yopiq tuxum boshqa oiladan bersa agar, shu bilan bu oila juda kuchayib ketadi. Hozir esingizda bo'lsa, umuman arilari yo'q edi. Endi bu oilada ishchi arilar bor, asal tashlaydigan, onaga qaraydigan, nima deydi? Bu oilani endi kelajagi bor. O'lib ketmaydi, yo'q bo'lib ketmaydi. Himoya bor bu oilada endi. Ishchilar bor, himoya bor. Onani boqadigan, onaga qaraydigan. Mana shunaqa. Ana shu metod eng zo'r metod. 99% onani qabul qilib oladi mana. Mana bu yerdan asalni yeb, onani bunday chiqarib oladi-da. Mana shunaqa quti orqali eng kuchsiz oilani eng kuchli oila qilish imkoni bor. Shu yo'lni hammaga tavsiya qilaman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Oilalaringiz kuchli bo'lsin, asal olib kelsin, barakasini bersin. Salomat bo'linglar.